Bayrog'imizda necha xil rang bor? A, 5 xil, B, 6 xil. 5 xil. Kimsan sen? Topator. Sana bera olasizmi o'sha 5 ta rangni? Ko'k, oq, qizil, yashil. 5-chisi ham? Topator. Biz boshladik. Ehtiyot bo'lasizlar. Abu Rayhon Beruniy 1-chi jahon urushi paytlarida qayerda ijod qilgan? A, Bag'dodda, B, Hirotda. Hirotda. Yo'qol dedim, meni bu chiroyli ko'zlarimga ko'rinma qaytdi. Topator. Salomat bo'ling. Qora dengiz qayerda joylashgan? A, Xorazmda, B, Andijonda. Xorazmda bo'lsa kerak. Bajarasi bilan. Topator. Marhamat. Seriozno? Да, seriozno. Да. Koreyaning poytaxti qayer? A, Xitoy, B, Yaponiya. Япония. Топотор. Маркома. Да. Поезд на кайсы гылдыраги бірінші болып емірлады. А, олды, б, орқа. Орқасы бұса керек. Хеч адам болмады да шу болы. Топотор. Маркома. Астрономия фаны неман өргетады? Ай, хайванат оламыны, б, өсімліклерді. Мәлі, хайванат оламыны. Майлы тілбәдіңілер, майлы дивана. Топотор. Газли ичимликларга қўшилган газ қанақа газ ҳисобланади? А, метан, Б, бутан. Бутан. Электр токи ихтиро қилинишидан олдин телевизор нимада кўрилган? А, стабилизаторда, Б, движокда. Движок бўлса керак. 3-4-5. Топотор. Pure Milk kompaniyasi 2014 yili Samarqandda tashkil topgan. Barchaga birdek sevimli sirok va yogurt eng toza sut mahsulotlaridan tayyorlanadi. Pure Milk o'zining xilma-xil mahsulotlarini xalq uchun taqdim etmoqda. Eng yangi innovatsion texnologiyalar, retseptlar asosida tayyorlanadigan ta'm butun oila a'zolaringiz uchun.